Yo'q, hammaga salom, Avtozapchast.uz obunachilari. Bugun sizlar bilan Ibrohimjon. Mana biz bugun tashqaridan boshlashga qaror qildik. Bizda mana chexonlarimiz, har xil chexonlar bor. Baron chexonlarimiz sifatli. Nexia'si bor, Lacetti bor. Hop, Spark, Nexia 2, Matiz, Nexia, Nexia 3, Matiz, Nexia 3, har xil chexonlar kerak bo'lsa kelaverasizlar. Mana qizil, har xil ranglilari bor. Mana yog'larimiz 130 ming, Lux, hop, Lotus bor, keyin Helix bor 270 mingdan, 200 mingdan bular bor. Ziklarimiz bor 230 mingdan mana. Do'stlar, kalpelar bor 13, 14, 12 har xil razmerlilar. Antifreslar 110 mingdan, 10 litrlilar. Felix 135 ming, ko'ki ham qizili ham. Yo'q. Qizili 35 ming, ko'ki 25 ming. 140 mingdan bular, buni antifreslarimiz kelgan. Yangicha, yana yangicha chiqaradigan keldi bizga deflektorga o'sha kalp, anu lopslar, stoplar, qaysi mashinaga kerak bo'lsa olib kela olasizlar mana. Katta mashina, Jiguli, Moskvich har xillariga bor mana. Radiatorlarimiz ham bor, yog'lar har xil. Endi biz hozir sakrab ichkarida bo'lib qoldik. Mana keldi ichkariga. Hop, mana o'sha chiqaradiganlar, mana eng yaxshi chiqaradiganimiz. Uni ko'rishdan oldin obuna va like bosib qo'yinglar do'stlar. U yangi keldi, juda ham zo'r. 140 ming narxi. Agar uni ko'rishdan oldin obuna va like bosinglar. Va bu mana qora deysizlarmi, oqmi, hammasi bor. 6 ta hid. Mana yangicha, mana mashina qo'yiladi. Ichiga yaxshi, sifatli, 140 ming so'mdan arzon. Arzon bo'lmasa ham, lekin puliga yarashadi mana do'stlar. Mana 6 ta hidi, zaryadnigi, keyin buni ko'tiga qo'yadigan narsasi bor mana. Mana bitta deflektorga tiqiladi. Mana shu yangi keldi. Bitta obuna va like bosib qo'yinglar shuning uchun. Mana shu magnitlar, telefon podstavkalar. Mana chiqaradiganlarimiz. Bular 15 mingdan, bular hammasi 10 mingdan. Arzonlari. Klemalar bor. Mana 10 ming, 30 ming, 10 ming, 36 ming har xillilari bor. Keyin bizda mana otvertka, ключ, qaychicha, magnit har xillari bor mana. Keyin bundan ham bor mana bizda. Ustalarga 45 ming. Bular keyin mana xomutlar. Mana xomutlar hammasi. Shtekker, filtrcha, o'sha mana hop. Har xil filtrlarimiz bor bizda. Mana termostatlar, barlar, mana Malibu. Mana ko'rsalaring bo'ladi. Damas'niki mana shu bar, qora. Mana arzonlari ham bor aka. Mana. Mana arzonlari. Keyin mana bizda har xil mana shunaqalarimizdan keldi. Do'stlar, mana bunisi. Xo'p, bunisi 35 ming. Bunisi 35 ming, bu ham, bu ham, bu ham 35 ming. Bunisi 45 ming mana yaxshilaridan. Mana keyin buni kimgadir kichkinalari kerak bo'lsa mana u ham bor. Buni narxi xo'p. Mana har xil. Buni narxi 20 ming. Hammasiniki. Mana 35 mingdan shunday yangichalardan kelgan bizga. Lampochkalar 5000 dan. Mana har xil. Keyin bizda зарядник lar bu iPhone зарядник, Redmi'ga tushadigan, Samsung, har xil telefonlarga pult чехол lar, pult bor. Har xil taxiydigan yozuvlar bor, mana kattalari. Keyin mana lampochkalar yangilaridan. Mana 150 ming, 140 ming. Mana har xil filtrlar. Mana ko'ryapsizlar. Mana do'stlar, keyingi videoda qaysi nimani pulini ko'rsatishimni xohlasanglar, kommentariyada yozib ketinglar, obuna va like bosinglar. Avtozapchast mashinasini sevadiganlar uchun.